Şunda üçte Rus milletige mansup insanla keldi. Dedi ki, keçiriz biz Uzbekistan tuğulganmız, lekin 30 yıl aldın koçup gitgendik. Uzaqdan Uzbek navasını eşitip kelyapmız. Ko'zimizda yosh. Nahotki bu yerda Uzbeklar yig'ilgan. San Francisco shahrida, ya'ni bu Amerika Qo'shma Shtatlarini nanotexnologiyalarini poytaxti. Nasihat qilishmaydi, lekin o'sha qarash bilan ko'p ish bitadi. Nimaga hamma qarayaptiki deb oxiri o'sha bir ayoldan so'rabdi. Nimaga menga buni qarayapsiz? Homilador ayollarni joyiga o'tiribapsiz-ku debdi. O'z vlogimni o'zimni o'sha iPhone'imda olib boraman va mana shunda mikrofon taqib olaman. Xuddi hozirga o'xshab efirda olib boraman. Shunda hech kimda hech qanaqa qo'shimcha savollar tug'ilmaydi. Hamma shunda qaradi. Xuddi Hiroshima va Nagasakini men tashkillashtirgandek. Politsiyadan so'radim. Qarindoshi bo'lmasa-chi? Desa, xijolat bo'lmang, topamiz. Operatorimiz o'sha qo'shiqni to'liq bilar ekan. Mana shu qo'shiqni aytib berganlardan keyin, menda ham yaxshi bilar ekansiz bu qo'shiqni aytganda, hammasi yaxshi edi. Shu operatorimiz oxirida bir gap aytib qo'ydi. Bu qo'shiqni ziyoda aytmaganmidi? Chunki Yaponiya boshqa davlat emas. U boshqa sayyora. Lekin yapon tilida salomlashishi, xayrlashishi va agarda kimdir pulimni vaqtida bermasa, so'kib berish kerak. Assalomu alaykum. Yoshlar telekanaliga hamroh bo'lgan azizlar, qadrdonlarimiz, yoshlar oqshomi yana e'tiboringizda va Otabek Mahkamov singari bir-biridan qiziqarli, iste'dodli mehmonlarimiz bugun mehmon bo'lishadi va qiziqarli suhbatlarni o'tkazib yubormang. Restoranlar ko'pdir dunyoda, bir-biridan ziyoda, ammo lekin biz yoshlar oqshomi restorani alohida o'ringa ega originali. Assalomu alaykum. Oqshom xayrli bo'lsin. Yaxshi kayfiyat o'tiribsizlarmi? Ob-havoga e'tibor qilmaylik. Iloji bo'lsa bizni ko'rsatuv tugagandan keyin 5 daqiqaga toza havoda nafas olib kelsanglar bor-ku. Qonlar shunaqa yurishadi. Xullas, kayfiyat zo'r bo'ladi. Yulduzxon. Assalomu alaykum azizlar. Bugun ko'rsatuvimiz zo'r bo'ladi. Ko'tarinki kayfiyatda bo'ladi. Sababi biz yaxshi ko'rgan ijodkor, serqirra ijodkor degan bo'ladi. Jahongashda Otabekka tashrif buyurdilar. Oldinda hali aktyorlarimiz bor. Hozircha aytmay turamiz. Hozircha aytmay turamiz. Hozircha ko'rsatuvni mana shu ajoyib nuqtada davom ettiramiz va so'zlarni kamaytirgan holatda mana shu ortimizda turgan Navbahor ansambliga navbatni bersak, Otabek, siz sayohatni juda ham nima deydi? Yaxshi ko'rasiz. Yaxshi ko'rasiz. Ayniqsa chetel yurganingizda o'zbegimni qo'shiqlari, o'zbegimni musiqalarini tinglashni xohlaysizmi? Sog'inasizmi? Bilasizmi, bu haqiqatdan juda ham xohlayman va sog'inaman. Yaqinda Kaliforniya shtatining San Francisco shahrida O'zbekiston Respublikasi mustaqillik bayramini o'tkazayotgan paytimizda qarsak, shunda uchta rus millatiga mansub insonlar keldi. Dediki, kechirasiz, biz O'zbekiston tug'ilganmiz, lekin 30 yil oldin ko'chib ketgandik. Uzoqdan o'zbek navosini eshitib kelyapmiz. Ko'zimizda yosh. Nahotki bu yerda o'zbeklar yig'ilgan. San Francisco shahrida, ya'ni bu Amerika Qo'shma Shtatlarini nanotexnologiyalarini poytaxti. Va o'sha yerda qarasam, odamlar kelyapti, bizni musiqalarimizni eshitib, bizni navolarimizni eshitib. Shuning uchun men sog'inaman va qolaversa musofirchilikdagi barcha o'zbekistonliklar albatta buni sog'inishadi. Nafaqat bu ko'rsatuvimizni bizni mehmonlar yana kelishyapti degan. O'sha gaplashsam maylimi? Albatta. Ko'rsatuvimizni nafaqat bizni O'zbekistonimizda qo'shni davlatlar ham ko'rishadi, ayniqsa onlayn platforma orqali yoshlar oqshomini muxlislari siz aytayotgan o'sha okean ortida ham bor va biz ular uchun bir syurpriz tayyorlaganmiz. Navbahor guruhi ajoyib bir musiqiy kompozitsiyani taqdim etadi. Marhamat akalar. Thank you.
Masa buldun ne kadar ki? Ol kıskarsaylarını karayın. Bizim stüdyamızda yazın kışın ol kıskarsa kılardı. Nomi bo'ladi. Rahmat. Mazza qildi. Otabekjon nima qildi? Mazza qildingizmi? To'g'risini ayting. Mazza qildi. Bu jonli efir. Jonli efirda musiqalar ham jonli bo'ladi. To'g'rimi? Jonli istilab bo'laman. Jonli. Reza opaning reza. Rahmat. Rahmat. O'zicha bits-bits bilan boshlardi-ku. Bunga yetadigani yo'q. Milliy kuylarga yetadigani. Men Otabekni nima deydi? Fukus deydi-yu, rus o'zbekchasi. Didlar. Didlarni bilaman. Tarjima topilmaydi ba'zan so'zlari bor. Siz oldingizda ko'p narsa pinjon qoladi. Pinjon, qahvadan masalan so'z. Krushka. O'zimiz o'zbekchasi krushka deymiz ayu. Bilib turibman. Pulingizni siqib o'tgandan bilasiz. Anvar aka, selfi so'zini o'zbek tiliga tarjimasini bilasizmi? Nima? Selfi so'zini o'zbek tiliga rasmiy tarjimasini. Yo'q. Masalan qarang, o'zbek tilida f harfi deyarli yo'qda, hamisha bechara firuzalar perzib ketishgan. Shuning uchun ham selfini o'zbek tiliga bo'lgan tarjimasi silpa. Silpa. Silpa o'g'irli. Otabek aka, qayerlarda bo'ldingiz, nimalarni ko'rdingiz? Men endi nima deydi? Men sizni o'zi ancha yildan beri bilaman, kamida 20 yildan oshuv shu Mirzo qiziqchilar teatrida ham biz aktyor sifatida rol o'ynab yurganimizda juda ham muxlis bo'lib tomosha qilardingiz. Tomoshabinlar zalida ham ko'rganman sizni. Undan tashqari juda ham ko'p joyda. Okean ortida nima gaplar? Bir qarasam okean ortida bo'lib qolasiz, bir qarasam Kanadada bo'lib qolasiz. Endi u ham okean ortida, bir qarasam yer sharining boshqa joyida bo'lib qolasiz. Qay mahal ulguryapsiz? Rasman hayotiy shiorlaridan biri bu rus shoirasi Marina Tsvetayevaning gaplari. Ya'ni uspex et uspet. Tarjimasi ulgurmoq bu muvaffaqiyat. Men ham ulgurishga harakat qilaman chunki hozirda o'sha sayohat qilib, dunyo qarashimni kengaytirgan holda o'sha yerdan o'zim uchun birorta hayotiy saboq olib, o'sha narsani o'zimni YouTube'dagi Mr. Otabek TV kanali orqali o'z obunachilarimga taqdim etishga harakat qilaman. Qoyil qolaman, qoyil qolaman. Otabek aka 52 ta davlatda bo'lgansiz, men 52 ta. O'sha davlatda mana eng uzr so'rayman, savol bermoqchimisiz? O'zingizga eng yoqqan qaysi davlat, eng yoqqan sizga yaqinroq xalqmi, yo'q? Endi qarang, albatta o'zi qayerga borishdan qat'iy nazar hamisha birinchi o'rinda bu O'zbekiston albatta yuragimda. Chunki hali Shellingni yaxshi gap bo'lgan Home is where the heart is. Tarjimasi uy bu qayerda sening yuraging bo'lsa. Mening yuragim esa hozircha Yoshlar telekanalida, hamisha O'zbekiston Respublikasida. Lekin sayohat nuqtai nazaridan shu 52 davlat ichida o'zini ko'rsatkichlari bor-da. Masalan, tarix nuqtai nazaridan albatta bu Buyuk Britaniya. Masalan, agarda deylik, tabiat bo'yicha bo'ladigan bo'lsa, bu Ekvador. Milliy urf-odatlar va madaniyat bo'yicha bo'ladigan bo'lsa, bu Yaponiya. Chunki yapon xalqida menga shuni yoqdiki, yagona dunyodagi yer sayyorasidagi metro faqatgina Tokio metrosida siz poyezdga kirib borgan paytingizda gaplashishga haqqingiz yo'q. Mumkin emas. Qonunda yozilmagan. Lekin hattoki bir-biringiz bilan ham gaplashish mumkin emas va telefon orqali gaplashish mumkin emas. Chunki ertalabdan u yerda odamlar gazeta, jurnal va kitoblar o'qiydi va ularga xalaqit qilmaslik kerak. Gap u yerda ekan mana qarang. Kechqurun esa odamlar charchagan holda ishxonadan qaytishyapti-ku, ular uxlab ketishadi. Shundoqqina soatini va telefonni qo'yadi-da, bu jilinki qaysi vaqti kerakligi va uxlashadi. Ularni demak bezovta qilmaslik kerak. Chunki metro bu bir tomondan kutubxona, ikkinchi tomondan o'sha manzilingizga olib boradigan joy, uchinchi tomonda kerak bo'lsa o'sha uxlab dam oladigan joyingiz va sizni hech kim bezovta qilmasligi kerak. Endi bir narsani so'ramoqchiman. Qarang, bir bu yerda ba'zi yo'lovchilarni madaniyatlari ham bo'ladi-da. U yerda kattalarga joy berishadi metroda. Yaqinda bir tanishim, bir shunaqa noqulay vaziyatga tushib qoldi. Shuna o'tiribdilar. Va bo'sh joylar ko'p, lekin atrofdagilar unga juda ham yomon qarashyapti. Ularda bir-biriga nasihat qilishmaydi, lekin o'sha qarash bilan ko'p ish bitadi. Nimaga hamma qarayapti-ki deb oxiri o'sha bir ayoldan so'rabdi, nimaga menga bunoq qarayapsiz desa, homilador ayollarni joyiga o'tiribapsiz-ku debdi. Belgini ko'rmagan, maxsus belgini. Ha, belgini ko'rmay qolgan. Lekin u yerda, masalan, men qancha joyda bo'lgan bo'lsam, albatta joy beriladi. Albatta, endi bu narsa odam o'ziga bog'liq, lekin Yaponiyada masalan, bu narsa bor. Bor. Tokioda kunning qaysi qismida
xuddi hozir bizdagi demayman, tirband bo'ladi. Tirbandlik bormi yo'qmi? Hamisha. Soat 7 dan ertalab xuddi New Yorkga o'xshab, soat 10 gacha va kechqurun odamlar ishdan qaytayotgan paytda soat 5 dan 7 yarim gacha. Hozir bizning tirbandliklar ham yetib oldimi New York Tokyoga? Oy, bilasizmi, hamma ko'rdim. Yo'q, menimcha bizning trafiklarimiz New York va Tokyonikidan shu qop ketadi, menimcha 3 barobar ko'proq bo'lsa kerak. Chunki bilasizmi, endi hozir ochiqcha gapiryapmiz-ku. O'sha tirbandlikda agarda har bir yo'lovchi va qolaversa haydovchi qoidalarga amal qilsa, bir-birini hurmat qilsa va navbat madaniyatiga rioya qiladigan bo'lsa, o'sha tirbandlik kamroq bo'ladi. Men shunday deb o'ylayman. Bir narsa aytib o'tishim kerak bo'ladi, Otabek va Xayrulla, Yulduz, Saida. Men hozirda avtomobilimni chekkaga surib, davlat transportida, ya'ni o'sha avtobuslarimizda Shonaga qaytayapman. Bu arzon, qulay. Arzon qulay emas, maxsus yo'llar ochilgandan keyin, avtobusga maxsus yo'l ochilgandan keyin masalan, velosipedchi. Efir uchun aytaman. Endi velosiped to'g'ri zo'r anaqa transport vositasi, ammo lekin ishxonaga velosipedda kelib ketguningizcha velosipedda uydan tushganingizdan keyin mana qayerga yuradigan bo'lib qolasiz. Ay, mana mana qayerga qoladi oyog'ingiz. Velosiped zo'r narsa. Bir kun haydasangiz, bir hafta dam olsangiz kerak. Ha, aytmoqchi bo'lganim, Otabek, mana qana, mana qana. Samokatlar ham bor-ku. Endi elektr samokatda endi endi bir narsasi bor-ku, o'zining tosh to'rozi ham bor-da. Avtobuslar juda ham qulay. 20 daqiqada eshigimni tegidan shunday olib ketadi, ishxonaga olib ketadi. Bu bir. Ikkinchisi metro. Metro to'g'ri, tirband. Ertalab kunduzi kechqurun tirband, lekin juda ham qulay. Xohlagan joyingizga bir pasda yetib borasiz. Bu ham qulaylik. Ammo lekin bir narsani aytib qo'ymoqchiman. Metroga tushganda talabalar, o'quvchilar, xo'sh, yoshi kichik insonlar, kattalarni hurmat qilib iltimos, kattalarga joy beringlar. Men shu narsani hozir men esimga tushib qoldi. Yodimga bu narsa haqida alohida aytib o'tishim kerak. Menga joy berishmasin. Men joyni talabgor emasman. Eng muhimi yoshi ulug', yoshi katta insonlarga har doim ham metro yoki o'sha avtobuslarga joy berish kerak-da. Shunga biz odatlanganmiz. Biz yoshligimizda kim bo'lishidan qat'iy nazar yoshi ulug' insonmi joy beradi. Hozirda bilmayman, telefonni ko'ylaydi, naushnikka taqadi, kitobni oladi, tepasida yosh tushunish kerak. Agar o'sha odam bu yoqqa o'rtaga o'tkazilgan bo'lsa, to'lib ketib qoladi-ku. Tushunmay qolsalar nima bo'ladi deb o'ylayotgandir balkim. Siz kimga og'aynisiz? Ayiqdami? Yo'q, men sizga. Men o'zim ham metroda yuraman. Sergelidan 3-chi bekatdan topib mashaq kelgunimcha hamma voqealarni ko'raman. Chiqmaysizdan, ya'ni tushmaysizdan chiqish qolganlar bor. Endi bu yerdachi insonni mana bu korobkasini ishlashiga ham bog'liqda. Niya degan narsa bor. Amerika, siz bundan bu holatdan pozitiv fikrlang. Men juda ham, xafa bo'ldim. Yosh ko'rinasiz, sizga javob berish. Yo'q, menga javob berishmasin deyapman, Saida, menga emas, yolg'on insonlarga. Endi qara, jiddiy mavzuga o'tib ketib qolding meni. Chunki Otabek shu Yaponiyada mana shu narsaga ahamiyat berganlar-da, bizda ham o'sha ona bolali joyi bor. Logotiplarni qo'ygan. Hozir yangisi bor. Homiladorlarga alohida joylar bor. Alohida joy bor. Bor. Belgi qo'yib qo'ygan. Avtobusda yursangiz. Bu yerga siz borib o'tira olmaysiz, to'g'rimi? Yo, endi o'tirishingiz mumkin agar men xalim bo'lsa, men bet bor-ku. Men masalan o'tira olmayman-da. Men yoshim 50 dan oshgan bo'lsa, men vijdonim qabul qilmaydi. Mendan yosh katta odam bo'lsa, o'tiring deyman. Otabek aka, o'sha Tokyo metrosida, masalan, uchun har bitta tashkilotda, deylik, metroning o'zini ichki nizomi bor. Albatta. Ta'sirga olish masalasida, boshqa masalasi. Men bilganim, biz Toshkent metropolitenida havaskorlik nuqtai nazaridan syomka qilish mumkin. Foto, video olish, lekin agar professional shug'ullanadigan bo'lsa, bu albatta murojaat kerak. Ruxsat orqali bo'ladi. U yerda qanday? Bilasizmi, mana shunaqangi ruxsatlar juda ham ko'p davlatlarda bor. Shuning uchun ham men hamisha o'z vlogimni o'zimni o'sha iPhone'imda olib boraman va mana shunda mikrofon taqib olaman. Xuddi hozirga o'xshab efirni olib boraman. Shunda hech kimda hech qanaqa qo'shimcha savollar tug'ilmaydi. Kimda qanaqa ruxsat olgan, qanaqa spravka olgan, spravkani qayerdan olgan, hali Gorkovdan olishganmi u spravkani, uni o'zi farqi bo'lmaydi. Tushunyapsizmi? Shuning uchun har ehtimolga qarshi mana shu telefonimda olaman. Hamma kadrlarni yaqinda Gollivudda mana shu telefonlarda kinolar ham olinyapti. Shuning uchun men hamma o'sha videolarimni aynan mana shu telefon orqali olaman. Tokyo metrosida yana bir narsa bo'ldiki, men sekingina pichirlab reportaj olib boryapman-da u yerda. Qaranglar, bu yerda gaplash mumkin emas. Bu yer madaniyatga to'g'ri kelmaydi. Bu yerda faqatgina ikkitasi gapiryapti xolos. Birinchisi bekatni e'lon qilayotgan opa va anu yig'lab yuborgan chaqaloq. Hamma shunaqa turdi. Va men
Kimin hürmetin var ya? Ketti bir adam. Koştuk. Hamına şunu da karadı. Hüddü Hiroshima ve Nagasaki'ni ben taşkilaştır geldi. Bana şimdi karıştı. Lekin Otabek'e uladan aladigan cihatlarımız ve bizden aladigan cihatlar var mı? Albatta. Biz ulardan navbatta turish madaniyatini o'rgansak yaxshi bo'lardi. Biz ulardan o'sha yo'lovchilar va demak o'zbek tilida mesela chiqib driverlar, shoferlar, haydovchilar madaniyatini demak o'rgansa arziydi. Ularni esa bizdan oila parvarlik. Qolaversa har qanday jiddiy muammoda ham ularga o'xshab tezdek o'zini borib osmasdan, chunki afsuski yaponiyaliklar dünya bu statistikası boyunca top 5'telike kirgen suikast boyunca, uzun canlı suikastli boyunca ha, top 5'i kirgen. Rahmar olsun. Sal yine işi yürüşmese, var bu uzun asıp geled. Ve uşa boyunca hem kanunçiliği var Japonya'da. Mesela, Huda korusmasın, uşa burada Japonya'lik uz üyüde uzun asıp koygen bese ve bu üyü icerege verilgen bese, bir yıl devamı da, bana şu adamın karabdaşları icere pulunu dolaşadı. Bu nasıl kanun? Agar da xudo ko'rsatmasin o'zini poyezdga yetib olgan bo'lsa va poyezd o'shanda to'xtab qolgan-ku, to'g'rimi? Qancha zarar bo'lgan o'sha metroga? O'sha hamma zarari uni qarindoshlari, demak, qoplashi shart. Politsiyadan so'radim. "Men qarindosh bo'lmasa-chi?" desa, "Xijolat bo'lmang, topamiz." dedi. Kim biladir munosabat qilgan bo'ladi baribir. Xo'sh, Otabekdan kerakli ma'lumotlarni keraklicha hali olganimiz yo'q, ammo lekin hali 2 soatlik dasturimizda juda ham ko'plab savollar keladi. Hala kutamız. Elon qilishadi. Hala o'zimiz ham. Xo'sh, Otabek. Labbe. Xo'p. Navbatdagi men ming bor uzr so'rayman sizdan. Sizga ham hozir navbatni o'tkazamiz dedi. Qarang aka, bu yerda hozir taxminan 50 ta SMS ketma-ket kelyapti. 50 ta. Hammasi Otabekga. 150 ta qoptida demak. Xohlasa, 15 daqiqa vaqt. 100 taga ham chiqarib yuboramiz nasib etsa. Bitta savol meni qiziqtirdi, qarang. Muhabbat Shamayeva bilan uchrashgan vaqtlarini aytib bersinlar va Pensilvaniya shtati qaysi qada edi? Pensilvaniya shahri. Pensilvaniya shtati bor. Bu demak New Yorkdan kelgan New Jersey ketadi, keyin keyingisi bu Pensilvaniya shtati. Pensilvaniya shtati Pittsburgh haqida ozgina gapirib bersinlar dedilar. Mana shu ikkita nimaga SMS'ga ahamiyat beringlar. Muhabbat va Shamayeva bilamiz. Endi hozirgi yoshlar bilishmaydi, inoman aka, bilasiz, Muhabbat Shamayevani endi vaqti kelganda o'sha 80-chi yillarda ham xonadonimizni mehmoni bo'lganlar, o'sha akamiz uylanganlarida o'sha paytda juda ham gullab O'zbekistonimizni o'sha maqomchilik, qo'shiqchilik san'atiga juda ham katta hissa qo'shganlar. 80-chi, 70-chi yillarda. Uchrashganmiz. Albatta, bir necha marta uchrashganmiz, chunki menda yonimizdagi afsonalar degan ko'rsatuv bor va birinchi o'rinda qachonlardir O'zbekistonda juda ham mashhur bo'la turib, lekin AQShga ko'chib ketgan san'atkorlarni yig'ib, har biridan intervyu olganman. Ya'ni Muhabbat Shamayevadan, Luiza Zokirovadan, Izro Malakovdan, Nargiz Zokirova, ya'ni mana shu hamma insonlardan intervyular olganmiz va o'shalardan biri Muhabbat Shamayeva edilar. Biz demak Nyu-Yorkning markazida shundoqqina Brooklyn Bridge ya'ni bu Brooklyn ko'prigi, juda mashhur ko'prik. O'shaning tagida o'tirib intervyular qilayotgan paytimizda, o'sha yerda ular ko'chalar o'shani aytib berganlar va o'sha yerda atrofdagilar shunaqa to'xtab, amerikaliklar biz bilmaymiz qaysi til, lekin davom eting iltimos, ya'ni eshitimiz kelyapti deganlar. Ha, yo'q qolgan ohang, chunki haqiqiy san'at hech qachon til tanlamaydi. Va juda bir unutilmas uchrashuv bo'lgan va u yerda bir kulgili holat ham bo'lgan. Tomoshabinlarda hozir qanday sizlarga savol kelyapti? O'sha paytda men ham o'sha rubrikani qo'ygandim va tomoshabinlarimizda o'sha paytda savollardan biri Muhot va iltimos keldi tong qo'shig'ini aytib bersangiz degandim. Jonim bilan dedilar. Va qilib tayyorgarlik qildi. Keyin keldi tong bilan bir navo. Keyin to'xtira esimdan chiqib qoldi qo'ygandim. Hozir mana yana bir marta aytib beraman. Keldi tong bilan. Hozir yana ichdim. Mana hozir esimda. Hozir esimga tushadi deganda operatorimiz o'sha qo'shiqni to'liq bilar ekan. Mana shu qo'shiqni aytib berganlardan keyin, menda ham yaxshi bilar ekan, bu qo'shiqni aytganda hammasi yaxshi edi. Shu operatorimiz oxirida bir gap aytib qo'ydi. Bu qo'shiqni ziyoda aytmaganmi? Ziyoda qobilmi? Endi bu savol bo'ldi. Ziyoda o'tgan degan savol tushdi Muhabbat Shamayevadan keyin. Shunaqa bir qiziqarli bir suhbat bo'lgan. Pittsburgh esa Pittsburgh shahri bu
Pensilvaniya shtatining ichida joylashgan tarixiy shahar. Bu shaharda ikkinchi nomi bor, ko'priklar shahri. Bu yerda 500 dan ortiq ko'priklar bor va eng asosiysi juda ham katta o'zbek hamjamiyati bor. Demak, butun Amerikada 50 ta shtat bo'ladigan bo'lsa va hamisha birinchi o'rin aynan o'zbekistonliklarni soni bo'yicha men yashaydigan Nyu-York bo'lsa, afsuski pandemiyadan keyin biz ikkinchi o'ringa tushdik va demak, birinchi navbat, demak, birinchi o'rin kechirasizlar, demak, Pensilvaniya shtatiga va xususan Pittsburgh shahriga o'tib ketdi. Toshkent supermarketi bu New York'ta joylashgan, shundoqqina mening uyim yonida. Eng qizig'i o'sha Toshkent supermarketi oldida men blogerlardan o'sha blogerlarni lavhalarini ko'rib turaman, siz qayerdansiz deydi. Men masalan, sobiq Sovet ittifoqidan O'zbekistondan tashrif yurganman, 30-40 yildan beri yashayman deydi. Avvalgi holat bilan hozirgi holatni bizga tasavvur qilib bering, aytib bering, hozirgi holat qanaqa desa, oldin deydi. İlgarları dedi, Odessa'dan judayam ko'plab insanlar bana şu... Küçük Odessa degan nomi bor. Nomi bor. Hozir qanaqa desa, hozir dedi. Katta O'zbekiston. Katta O'zbekiston bo'lib ketdi dedi. Chunki qarang, shundoqqina eng katta chorahasida chap tomonida, demak, Samarqand supermarket joylashgan, o'ng tomonida Toshkent supermarket, mayda-ku shu to'g'risida faqat Buxoro deb nomlangan. Agar supermarket qurilsa, shuman O'zbekiston. O'zbekistonda yurgan deb bemalol. Yo'q, shunaqa ekan. Endi ko'pchilik ekan, hozirda ham oldin inglizchasiga salom berib o'tib yoki ruschasiga salom berib o'tsa, hozir assalomu alaykum, va alaykum assalom, kam yaxshimisiz deb bemalol gaplashayotgan ekan-da. Nyu-Yorkka ingliz tilini o'rganaman deb borsangiz, afsuslanasiz, ingliz tilini o'rganasiz. Yo'q, bu tarixiy fakt. Nyu-Yorkda yashaydiganlarning 70% ingliz tilini bilmaydi va bilishni ham xohlamaydi. Chunki u yerda ingliz tilining keragi yo'q. Hamma mahalla yashaydi. Mister Otabekka savollarim bor deb ochig'ini aytaman, 100 tadan oshib ketibdi. To'g'ri. 100 tadan oshib ketibdi, yaxshi. Balkim sovg'ani ham sonni ko'paytiramiz bo'lmasa. Ko'paytiramiz. Yaxshi ko'paytiramiz. Yana bir savol, ishqirib kimga savollar kelayotgan bo'lsa, o'shalarga ham sovg'alar bormi ishqirib? Albatta, albatta hamkorlarimiz. Choy va chuqur minnatdorchiligim. Yo'q, yo'q, yo'q. Faxriyorlar ham bor. Bundan taxminan Otabek 1 yil avval mana shu studiyaga kelganimizda 1 yil oldin, 1 yil oldin dekoratsiyamizni ko'rinishi sal boshqacharoq edi, ham hamkorlarimiz yo'q edi. Mana hozir o'tirgan mana bu divanlaringiz, mana o'tirgan mana bu sinimizni ajoyib yumshoq kreslo stullari qolaversa, hamkorlarimiz soni juda ham oshdi. Ko'z tegmasin deb qo'yaman. 7 tami 8 ta bo'lgan. Mana shuni sana joyski aytib qo'yishim kerak. Ko'plab Amerikada ochilayotgan o'zbekona restoranlar aynan jihozlarni shu yerdan ham O'zbekistonning o'zidan olib ketishadi. Tandirni olib ketishadi. Tandiri nimaga endi tandir olib ketmasa bo'lmaydi, nimaga? Chunki AQShdagi yerni xususiyati shunaqaki, undan tandir yasab bo'lmaydi. Shuning uchun butun tandirlarni shu yerdan olib ketamiz va bir tomondan, demak, o'sha vatanga bo'lgan sog'inch eslab turamiz. Ikkinchi tomondan u yerda qancha ko'p tandirlar, demak, qurilsa, bu narsani o'sha gastronomik turizm deyishadi. Shuning uchun bizni ovqatlarimiz orqali amerikaliklar ham bizni, demak, milliy taomlarimizga yaqinlashadi. Endi biz Amerika Qo'shma Shtatlarini, Amerika Qo'shma Shtatlarini targ'ib qilmaymiz. Bizni turizmimiz ham juda ham rivojlandi. Ana endi okean ortidan bizga juda ham ko'p to'g'ri o'sha ovqatni yaxshi ko'rgandan keyin qayer ekan ona yurt edi O'zbekiston. Bir borib ko'raylik-ki, deydi. Taom deganingizga bitta savol bersam maylimi? Bizani mana milliy taomlarimiz mazali, to'g'rimi? Ko'pchilik aytadi. Lekin bu yerda tayyorlangan fast food deymiz-ku, fast foodlar, mana hot doglar, pitsalar Amerikada siz umuman fast food, fast food deb boshqatda aytdi, Facebook ijtimoiy tarmoq. Facebook deb aytdim, fast food dedim. Facebook to'g'ri aytdimi? Bildingiz? Fast Fast foodlar mana bu yerda yegan hot doglar mana O'zbekistonda yeymiz-ku pitsalar. Amerikada borib yesangiz umuman boshqacha mazza deb eshitganman-da, ya'ni u yerda umuman boshqacha. Shunaqami? Rostdan ham. Men buni sizga ayta olmayman, chunki 7 yildan beri fast food yemaydigan bo'lganman va farzandlarimga ham ruxsat bermayman. Chunki eng to'g'risi bu, demak, o'zimiz taomlar, qolaversa organik taomlar, lekin fast food emas. Ana yasha. To'g'ri ovqatlanish kerak. Amerika Qo'shma Shtatlarida o'sha okean ortidagi seriallarga nazar tashlaganmisiz siz ham otabek? Albatta. Endi siz bilamizki, o'sha ingliz tilida juda ham yaxshi gaplashasiz, juda ham yaxshi tushunasiz. Asosan ular qaysi yo'nalishda seriallar? Qaysi mavzularda? Qaysi mavzu? Oila mavzusimi? Qaynona kelin mojarolarimi? Mavzular shunchalik xilma-xilki, u yerda bemalol tanlash huquqi bor, xuddi O'zbekistonga o'xshab. Shuning uchun men o'zimga shu bir nechta yo'nalish tanlab qo'yganman. Eng birinchisi bu tarixiy.
ikincisi bu yuridik, şu mavzudaki serialler ve üçüncüsü bu komedi. Bana şu üçte yönelişte biz ailevi elbette serial kurduramız. Tarihi. Benimki serial kuruş ki vaktiz bulmuz. Yok yok. Eğer de vakt başkarış sanatını yakışı bilseyiz. Yani time management'ı. Bana şu fan bu içimden ders veremen. Şunun için ham elbette. Hala dersen bir işin bir ders. İşte saval tuğuldum ben de. Tuğulup dursun. Bizim gece saval bir valiyle. Akşam bu konu bizde ailede odet var. Elbette ailevi bir orta kino kuramız. Ya ki serial. Haftada bir madde. Ha elbette. Eğer sır bulmasa otobüye hayırlı ders veririz. Demek onlayn tarzda ders beraman, Zoom platformasi orqali shogirdlarimiz butun dunyoda har xil mavzular bo'yicha. Shu o'rinda muxlislardan savol ham kelib chiqdi. Otabek Mahkamov qachon o'zlarini shaxsiy institutlarini ochadilar deb. Bu rejada bo'lganmi? Albatta, bu mavzu bo'yicha ishlayapmiz. Bu ozgina vaqt talab qiladi chunki o'qituvchilar, professorlarni aynan xudo xolisa dunyoning eng ko'zga ko'ringan universitetlaridan Harvard, Stanford, Yale, Cambridge, Oxford kabi universitetlaridan O'zbekistonga taklif qilish kerak, xudo xolisa. Mana shuni ustida biz ishlayapmiz. Otabek aka, mana vaqtingizni qanaqa taqsimlaysiz? Men shunga qiziqaman ham nima deydi-anu, muvaffaqiyatga erishgan kishilarni kitobini o'qib chiqqansiz. Juda ham ko'p kitob o'qiysiz. Mana hozir serial ko'rishga ham vaqtingiz bor. O'zlari intervyu olganlar, eng mashhur insonlardan va kitob ham chiqarganlar. New York hokimidan intervyu York hokimidan birinchi o'zbek jurnalisti bo'lib intervyu oldim va aytgancha New York hokimi O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Miromonovich Mirziyoyev tashrif buyurganlarida aeroportda shaxsan kutib olib, assalomdan keyin aytgan gaplari, bilasizmi janob prezident, New York o'zbekistonliklarniki dedi. Omad bo'lsinlar. Omon bo'lsinlar. Yana tug'ilgan savollaringizdan biri. Vaqtingizni qanaqa qilib taqsimlaysiz demoqchiman. Vaqt taqsimlashda asosiy 3ta qoida bor. Eng birinchisi bu albatta erta turish kerak va iloji boricha kech yotmaslik kerak. Vaqtli yotish kerak. Ha. Ikkinchisi bu oila, demak oila bilan bog'liq bo'lgan muammo. Qanaqa buyuk ishlarni qilayotganingizdan qat'iy nazar, birinchi o'rinda oila. Agarda ertalab siz Birlashgan Millatlar Tashkilotiga qarab yo'l oldingiz, u yerda esa 140 ta prezident kelgan, lekin agarda farzandingiz sog'lig'i bilan muammo bo'layotgan bo'lsa, hammasini bekor qilasiz-da, shunda farzandingizni olib, demak, shifokorga qarab yo'l olasiz. Agar mana shunda muammo bo'lmaydigan bo'lsa, demak, ishga kelasiz va demak, rahbarda kun davomida iltimos qilgan yoki bergan topshirig'ini aytaylik, shu kunning ikkinchi yarimida shuni bajarib bergan desa, birinchi o'rinda demek iş kununu mana şu iltimos yoki buyruq bilan boshlash kerak. Shu narsa birinchi o'rin turadi. Ha, menga soat 3 gacha vaqt berdi. Bu 2 soatlik topshiriq, bemalol 12 da boshlayman deyish bu noto'g'ri. Ikkinchi o'rinda, demek oshxonachilik bor, choyxona bor, demek har xil, demek o'zimiz o'tirishlar bor. Mana shu narsadan sal chekiroq. Sal chetroqda men, chunki choyxonaga albatta borish kerak, lekin mana shu vaqtni men undan ko'ra oilam bilan o'tkazaman yoki qo'limga olib birorta yana kitob o'qiyman yoki birorta yangi chet tilini o'rganaman. Amerika Qo'shma Shtatlarida nikoh marosimlarini olib borasiz. Yoki vaqtli tugadi. Men ham kuzatganman, sizni ham chiroyli olib boradilar. Bu biznes. Kech tugadimi yoki vaqtli tugadimi? Endi bu narsa ham boshlovchiga qarashli, ham mehmonlar o'yinga tushib charchashdan. Demak, Otabek Mahkamov olib borgan to'ylar tezroq vaqtli tugadi. Yo'q, yo'q, albatta yo'q, albatta yo'q. Biz hamisha vaziyatga qaraymiz. Agar to'y qiziyotgan bo'lsa, shunaqa narsa bo'ldiki, mana menga operatorim bo'yicha savol berdingiz. Operatorimiz juda ham bir zo'r yigit, Jahongir Mansurov degan bir yigit. Jahongir Mansurovni bilasiz, Anvar aka, Baxtiyor Mansurovni farzandlari. Mana shu yigit bizning operatorimiz va Ha, Jahongirmi? Shunda. Va ularning to'ylari shunaqa zo'r bo'lgan. Hechdan chiqmaydi. Soat 11 ga yaqinlashib qolganda kattalar kelishdi, endi sekin tugatsak yaxshi bo'lardi. Qarasam yoshlar shunaqa xursand bo'lib davran markazidan ketishmayapti. Men shu iltimos qildim. Shu to'yni davom ettirsak-chi, chunki hali ham demak qiziq bo'lyapti to'y. Endi bo'lmasam bizga javob, unda mayli sizlarga javob, lekin to'y oxirigacha mehmonlar o'zlari charchamaguncha bo'ldi, endi ketdik demaguncha davom etish kerak. Chunki to'y bu biz nima niyat qilamiz? Hayotimizda bir marotaba bo'ladigan narsa. Shuning uchun ham, demak, agarda ba'zida shunaqa bo'ladiki, yaqinda shunaqa to'y bo'ldiki, kelin Toshkent shahridan, Yunusobod tumanidan, kuyov Xitoydan. O'zbek. Yo'q, Xitoylik. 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 Va to'y qarasam 9:30 da, demak,
Tugashiga sal qoldi chunki hech kim o'yinga tushmayapti. 4 kez shot o'tkazib oldik, qolgan hammasini o'tkazib oldik. Nima qilamiz? O'tirmaymiz-ku, to'g'rimi? Shuning uchun shuning bilan deb boshlab yubordik. Yaxshi. Oshlar ham bo'lib turadimi? Oshlar, Oshlar bo'lib turadi kamdan-kam. Kamdan-kam. Asosiysi bu to'ylar. Kelayotgan savollar orasida endi umumiy qilib javob berishlar kerak bar Otabek akamga juda ko'plab savollar kelgan. Sayohatni qayerdan boshlash kerak? Kechirasiz, oshlar deganda eslab ketdim. Endigina Nyu-York kelganimda meni oshga taklif qilishdi. Men unda shokka tushib qoldim. Hozir kishi desa hayron qolmayman. Oshga kelib qoldim, qarasam Domla o'tiribdi. O'zbekistondan Domla. Men o'zi zo'r-ku. Oshlar shu yerda. Ha, Domla ham o'zimizdan. Domla ham. Voy, aka, bu yerda hamma narsa o'zimizdan. Domla ham hattoki xolisiz fol bilan o'zimizdan deydi. Shu sayohatni qayerdan boshlash kerak degan savol tushgandi. O'zbekistondan. O'zbekistondan keyinchi. Chunki ichki turizm birinchi o'rinda. Ichki turizm to'g'ri. Buxoroni ko'rib kelish kerak. Buxoro bu Rim va Pompeya bilan 2000 yildan ortiq tarixga ega bo'lgan joylar. Birinchi o'rinda shu yerda. Chunki inglizda bitta maqol bor, bu o'zbeklarda ham, o'zbek xalqida ham bor. We cannot see the wood for the trees. Tarjimasi yoningda oqqan suvni qadri yo'q. Biz mana shu suvni qadrini bilishimiz kerak. O'zbekistonni o'sha tarixiy joylarni ko'rib chiqqandan keyin odam o'zini qiziqishiga qarab borish kerak. Demak, buni olib aytib o'tganimda, agarda ona tabiat yoqadigan bo'lsa, demak, o'sha Ekvador kabi davlatlarga. Agar tarix yoqadigan bo'lsa, demak, Buyuk Britaniyaga. Agarda umuman birorta boshqa sayyoraga borib qo'ygingiz kelsa, unda Yaponiyaga. Chunki Yaponiya boshqa davlat emas. U boshqa sayyora. Shu o'rinda Otabekka ham savol kelib tushibdi. Juda ham ko'p. Juda ham ko'p. Bir savol meni e'tiborimni topdi. 2 millionlik auditoriyalardan eng faoliman desam bo'ladi. Deyarli hamma videolarni ko'rib bo'ldim. YouTube orqali savolim hozirgi kunda nechta tilda bemalol gaplasha oladilar va bu barcha tillarni mukammal o'rganishga qancha yil vaqtlari ketgan? Demak, tillar, chet tillarni o'rganishni biz 5 yoshimizdan boshlaganmiz, chunki uyda shunday qoida bo'lgan. Har shanba, yakshanba biz faqatgina ingliz tilida gapirardik. Va kimdir ota-onangiz yaxshi bilishgan. Ha, ular juda ham yaxshi bilishgan. Va agarda adashib o'sha paytda birorta o'zbek tilida yoki rus tilida so'z qo'shib yorsak, demak, shunga yarasha, masalan, o'sha shtraf ham bo'lardi. Idishtovoqni biz yubordik, jarima bo'lardi. Idishtovoq o'sha odam yubordi. Changda o'sha artardi, polda o'sha yubordi. Shuning uchun chang artish bo'yicha mutaxassis bo'lgim kelmagan. Shuning uchun ham o'sha shanba, yakshanba kunlari faqatgina o'sha qoidalarga amal qilgan holda biz har xil mavzularda ingliz tilida suhbatlashib va uyda o'sha qilib yurgan ishlarimiz ham televizorda yo'q, svetda o'chir, masalan, o'shalarni hammasini ingliz tilida qilamiz. Keyinchalik ha, albatta, chunki har qanday o'sha yaxshi fazilat oilada boshlanadi. Chunki agarda ota-ona o'zi shu narsaga amal qilmasdan lekin o'qi qil desa, effekti sal kamroq bo'ladi deb o'ylayman. Shuning uchun 5 yoshimizdan boshlaganmiz. Endi rus tili, o'zbek tili shundoq ham bo'lgan. Keyinchalik maktabda demak fransuz tili bo'lgan, keyin Goethe institutiga rahmat, mana Toshkent shahrida joylashgan ular orqali nemis tilini o'rgandik. Ish qilib nechta tilni bilishim men haligacha hisoblab chiqmaganman, chunki barakasi qochmasin deyman-da. Shuning uchun lekin tillarni albatta o'rganish kerak. Mana yaqinda o'qib qoldim. Bir odamga savol berishibdi. Siz nechta tilni bilasiz desa, 3 tilibdi. Qanaqa til? Bu o'zbek tili, rus tili va fransuz tili. Ha, yo'g'i, fransuz tili bilan gapiring desa, bemalol hindi xoh debdi. A bu nemis tili, demak 4 til bilaman. Yaqinda forschani ham o'rganyapman dedi. Ha, forschani aynan Nyu-Yorkka ko'chib borgandan keyin o'rganish boshladim, chunki u yerda juda ham ko'p aynan forsiy zabon, tojik zabon demak, vatandoshlarimiz, qolaversa qo'shni respublika vakillari bor, ular ham o'z to'y marosimlariga chaqirishadi va har bir tilni o'rganayotgan paytimda aynan eng to'g'ri va adabiy shevasiga e'tibor berishga harakat qilaman, chunki Andrew McKenzie degan bir shotlandiyalik ham tadbirkor ham olim bo'lgan, u shunday degan: har bir tilning qalbi bu uning dialekti va qolaversa o'sha sheva deymiz. Chunki o'zbek tilida gapiryapsizmi? Harakat qiling, iloji boricha o'sha adabiy shevada gapirishga. Ingliz tilida gapiryapsizmi? Demak, aynan Buyuk Britaniyani shevasida gapirishga harakat qiling. Fransuz tilida gapiryapsizmi? Demak, Marsel shevasi. Demak, mana shu narsaga albatta e'tibor bilan qarash kerak deb o'ylayman. Xotiringizda qoladi-ku, mana har bitta o'qigan kitobingiz qanaqadir texnikasi bormi, xotirani mustahkamlaydigan? Albatta, avvalambor, demak, menda maxsus temir daftarim bor va mana shu temir daftarga birorta kitobdan qiziqarli narsani o'qigan bo'lsam, o'sha narsani shundoqini yozib olaman va o'sha kunni o'zidayoq o'sha qiziqarli narsani 5 ta odamga aytib chiqishim shart.
Bu odamlarga qiziqmi, qiziqmasmi, menga uni farqi yo'q. Lekin men aytib chiqishim shart. Sal pandemiyada qiynalib qoldik, karantinda, chunki atrofda shu odamlar kam edi. O'sha paytda yaxshi ham ikkita qadrdonim bor. Bu mana kuchugim. Ismi Winston. Men uni Alyaskadan olib kelganman, u husky. Ismini nima dedingiz? Winston. Winston bu Buyuk Britaniyaning 2-chi jahon urushidagi bosh vaziri Winston Churchillga adab qo'yganman. Demak, Winstonga Winston. Winstonga gapiraman yoki mushugim bor. Ularning ismlari Margaret. Bu Buyuk Britaniyaning birinchi ayol bosh vaziri Margaret Thatcherga bag'ishlab qo'yganman. Hali javob qaytarishmagan. Va Amerikada ikkita ism qo'yiladi. Farzandlarga ham, hayvonlarga ham, chunki hammasining pasporti bor-da. Birinchi ism bu ona vatanni esdan chiqarib qo'ymaslik uchun ism bo'lish kerak. O'sha bu holatda o'zbek ism va ikkinchisi bu Amerika ismi. Margaretning o'zbekcha ismi Mashxurda. Mash deymiz. Demak, shuning uchun ham o'sha yangi o'qigan narsamni o'sha Mashxurdaga deymizmi, Winstonga-mi? Uni hali tojik tilida yaxshi gap bor, farqashnes, ya'ni farqi yo'q. Asosiysi aytib chiqqan bo'lishingiz kerak. Shundagina esingizda aynan o'sha fikr qoladi. Ana endi shuncha ma'lumotlarni Yulduzxon siz qabul qila olasizmi, qila olmaysizmi? Buni bizga qizig'i yo'q. Bu shunki Otabek shunaqa qattiq juda ham kuchli ma'lumotlarni siz tomonga yo'naltiradi. Bu ma'lumotlarni qabul qilguncha sochlaringiz misoli antenna bo'lib ko'tarilish kerak. Faqat menga, balki teletomoshabinlarimizga ham hozir juda ham zo'r master klass o'tdilar. To'g'ri, siz bizga yaqinroq o'tiribsiz, mana biz ko'ryapmiz, bosh tepasida qum soat aylanishi boshlandi. Qum soat aylanishi boshlandi. Rahmonov Melsdan kelgan ekan. Endi nik shunaqa yozilgan ekanda. Amerikada eng katta daraxt bor. Bo'yi ham, eni ham katta. Daraxtning nomi va qaysi shtatda joylashgan degan savol. Vaqt ketdi. Bu juda chiroyli savol bo'ldi. Bu daraxtning nomi Giperion. Giperion. Va bu daraxt Kaliforniya shtatining shimolida joylashgan Redwood deb nomlangan parkida. Butun nafaqatgina Amerikada, balki butun dunyoda bu eng baland daraxt deb hisoblanadi va rekord Guinness kitobiga kiritildi. Balandligi 115 metr 92 sm'dan iborat. Qoy. 115 metr 92 sm. Yer sayyorasidagi eng baland daraxt. Bu Redwood parki afsuski yopilish demak jarayonda turibdi, chunki daraxtlar shunchalik baland bo'lib ketganki, hattoki xavfli ham bo'lishi mumkin. Chunki o'ta xavfli, demak juda ham baland va agar birortasi tushib ketsa va o'sha paytda odamlar kelib turadi bu yerga. 100 metrdan balandlikda bo'lgan daraxtni necha kishi quchoqlash kerak bo'ladi? Ko'p kishi. Ko'p kishi, 15-20 ta bormi? Bor. Chunki sizlar ham yoyilib ketgan bo'ladi. O'sha Amerikaga borganimizda mana shu yoshlar oqshom ijodiy guruhi hammasi qo'l ushlashib tursa, meningcha. Yo, yetmaydi. Yetmaydi. Yetkazamiz. Otabek yordam beradilar. Otabekka sizga ham hozir bir iltimos tushgan, fransuz tilida she'r so'rashibdi. She'r yoki masal yoki monologmi? Sozandalar zerikib qolishyapti-da. Chalmasa zerikadi. Fransuzcha ichardim. O'tirib Xolasiz, xolin sahnada. Sahna ichingiz ham ko'rardi. Na, yo'q. Sahnalar ham ko'rishadi. Qolganlar ham ko'radi baxtiyor. Sozandalar fransuzcha kuy ijro etishadimi? Ha? Fransuzcha ohang bo'lsa, Otabekka qanaqa bo'lsin? Farqi yo'q. Bularga asosiysi qaysi ohang qiziq ekan. Aynan fransuz tilida? Fransuz tilida so'rashgan muxlislarimiz. Google tarjimonni yoqib qo'yaman, to'xtab turing. Keyin tarjima qilib berasiz faqat. Yo'q, tarjimasini o'zingiz bilib olasiz. Hamma narsani agarda tayyor qilib qo'yib beradigan bo'lsa, demak, tillarni o'rganishga hech qachon qiziqishingiz uyg'onmaydi. Ana. Eshitdingizmi? Bo'l. Madame Veto avait promis de faire égorger tout Paris, mais il a manqué plus maison plus quartier. Dansons les Carmagnons, vive le sang, vive le sang. Dansons les Carmagnons, vive le son du canon. Bugundan boshlab Saidaxonda fransuz tiliga bo'lgan qiziqishi uyg'ondi. Shuning uchun ham bizni rahmatli ota-onalarimiz ham biror narsani o'sha bizga o'rgatmoqchi bo'lsalar, hamisha bu joyni agarda bilib olmoqchi bo'lsang, demak o'rgangin, izlangin va o'shanda esingda qoladi. Hattoki chet tillarini o'rganayotgan paytda, masalan, deylik shu so'z esdan chiqib qoldi ingliz tilida. Nima edi oyijon desam, lug'atni borib qarab, topib, qidirib, o'shani topsang, umringni oxirigacha esda qoladi. Agarda men aytsam, ertaga yana esingdan chiqib qoladi. Shuning uchun umid qilaman, keyingi suhbatimiz fransuz tilida bo'ladi. Oui. Oui, nima dedi?
Yaşayın. Bir yıl yetedim mi Fransız tilini o'rganib olishim? Hammasi o'zingizning qo'lingizda. Anjelika varum yaxshashurasi bor. Все в твоих руках deydi. Shuning uchun не даже я. Shuning uchun bu narsa faqat o'zingizning qo'lingizda. Shunaqa tanishlarim borki, hattoki yarim yilda o'rganishgan, 3 oyda ham, kimdir 10 yilda o'rganadi. Bu faqatgina sizni o'sha shijoatingizga va sizning xohishingizga. Xohish, eng asosiysi xohish bo'lsa, bir to'lasi 3 ta 4 ta tilla. Bizde hatta ki Japon tilini biladigan. İltimos. Albatta iltimos. Bizni o'ylang. Shu kelinizni. Mana shu Yulduzxon Japon tili bo'yicha mutaxassis. Siz gaplashing, Otabek aka. Ha? Japon tilida salomlashishi, xayrlashishi va agarda kimdir pulimni vaqtida bermasa, so'kib berish kerak. Yulduzxon, siz bizni mana shu jamoaga qo'shilganingizda siz o'z og'zingiz bilan aytgansiz, men Japon tili bo'yicha mutaxassisligim bor degansiz. Albatta. Mana marhabat saqlab siz keyin. Lekin Japoncha she'r bilmayman, buni tan olishim kerak. So'rashing hech bo'lmasa. Tilni menimcha takrorlamasangiz u esdan chiqib ketadi. Ancha bo'ldi takrorlab turish kerak. Agarda 3 oy siz bilgan chet tilida siz gaplashmasangiz, u esingizdan chiqishi aniq. Qancha bo'ldi ko'rsatib kelganlarga? 1 yil, 1 yil jo'q. Ha, endi. Xo'p, Otabek. Kitob yoningizda turibdi. Ha. Bir eslatib qo'yi, bundan 1 yil avval kitob to'g'risida gap ochilgan va bu kitobni siz Saidaxonga taqdim etib ketgan edingiz. Shunday. Bu menga. Yulduzxon, qizil kartadan shu gapni yapon tilida aytsangiz sizga. Watashimo. Okay. Watashimo. Watashiva degani bu. Nazm ishmo dedingizmi? Bu siz degani watashiva. Bu men. Watashiva degani men. Forscha bilaman. Hop. Kitobni ikkinchi qismini qachon boshlamoqchisiz? Boshlangan, demak, birinchi qismi bu yuksaklik sari tasodif bo'lmagan 100 ta uchrashuv va ikkinchi qismining nomi salgina boshqacha yuksaklik sari tasodif bo'lmagan 100 ta intervyu. Ya'ni bu yerda o'sha shunaqa bir uchrashuvlar bo'lgan. Hamma ham mehmonlar bilan intervyu qilishga afsuski ulgurmaganmiz, chunki ichida prezidentlar bor, dunyo tanigan ijodkorlar bor. Ba'zida shu 5 daqiqalik suhbatning o'zi bo'lgan, lekin o'sha suhbatning o'zida odam mana shu dunyo tanigan ijodkoridan yoki deylik davlat rahbaridan biror narsa o'rganishsa bo'ladi. Shuning uchun ham bu kitobni shiori qadimgi Yunonistonni filosofi Suqrotning gaplari. Bu dünyada bizga hiç kim dost emas, düşman emas, lekin har bir inson biz uchun ulu ustoz. İkinci kitob xudo xolisa keyingi yil chiqadi. 100 ta intervyular va 3-chi kitob, menimcha o'sha kitob sizlarga ko'proq qiziqarli bo'ladi, chunki unisi 100 ta shaharlar bo'ladi. Sog' bo'ling, salomat bo'ling deb qolamiz. Kitoblaringizni kutib qolamiz. Endi 1 yil emas, endi bir har 2 oyda, 3 oyda bizni ko'rsatuvimizga, restoranimizga tashrif buyursangiz, nur ustiga aloqani bo'ladi. Chunki Ahad qo'ymas manku, bir oyda chiqqan. Chunki bizda hamkorlarimiz bor-da. Otabek aka, bizning hamkorlarimiz bor. Ahmadti savdo belgisi, Zuhrin do'stimizga katta rahmat deb qolamiz. Mana shu ajoyib choylarni taqdim etganlari uchun Maru savdo belgisiga katta rahmat deb qolamiz. Nur savdo belgisiga katta rahmat deb qolamiz. Undan tashqari Sharshara savdo belgisiga ham o'z minnatdorchiligimizni bildirib qolamiz. Mana shu mahsulotlarni bizning ko'rsatuvimizga ko'rsatuvimizga tashrif buyurgan mehmonlarga taqdim etishdi. Undan tashqari Decabella savdo belgisi, Woodline savdo belgisi ko'rdingizmi? 7 ta. Xo'p, shu mening kasbimni firmasini aytasiz xolos. Yo'q, endi. Endi xo'p. Ochiq aytish kerak, kelgan mehmonlar. O'zim xuddi 5-chi avenyu yurgandek his qilyapman. Hamma brendlar shu yerda. Eng asosiysi bu brendlar o'zimizni o'zbek brendlarimiz. Bu ajoyib yaxshi. Va Anvar aka, siz 200-chi Telegram egasini aytishingiz kerak. 200-chi Telegram egasi bu Rapiqov Barkamol bo'ldilar. Aloqaga chiqasiz. Nima deb yozdilar? 200-chi SMS. Assalomu alaykum. Inobatal akani oilamiz bilan juda hurmat qilamiz. Ovozlariga gap yo'q. Hurmat bilan sinfdoshlarining o'g'li Barkamol deb yozishibdi. Telefon raqamlarini qoldirsalar, telefon raqamlarini to'ppa-to'g'ri. Bugungi bugungi mana shu ajoyib bizning restoranimizga tashrif buyurgan barcha mehmonlarga katta rahmat deb qolamiz. Inobatalarga, Otabek, Shahzodbek, Nabahor guruhi, sizlar ham turib berasizlar endi. Baraka topinglar. Katta rahmat. Biroz sahnada qolib ketdinglar.
Aziz mehmonlarimizga yana bir bor tashakkur e'lon qilamiz. Bizga ajratilgan vaqt o'z payoniga yetib qoldi. Bilimlaringiz oshdi degan umiddamiz. Otabekni mana bugungi suhbatlaridan rahmat. Kelasi safar albatta yana bundan-da qiziqarli bo'lgan suhbatni bizga. Rahmat. Ayniqsa fransuz tilida men shuncha sahrlanib turib she'r aytmagandim. Bugun mana premyeram bo'ldi desam bo'ladi. Rahmat. Rahmat. Tashrif